Salam dedim, aziz vatandaşlar. Sizlarga rahmat bo'lsin. Bu video roligimiz juda ham muhim. Ayniqsa YouTube'ga qiziqadigan insonlarga, mana o'quvchilarimga, hozir Ustrend onlayn maktabimizda o'qishyapti. 170 yok 80 taga yetdi, yok 30 oshdim. Xullas 200 ga yaqin insonlar o'qishyapti. Shulardan 90 ga yaqin odamlar uje diplom olib bo'lishdi, sertifikat. Demak shu sertifikat olganlar ichida maytudim. O'quvchilarimga podarka sifatida telefonlar, mashina beraman deb. Hozir biz mana avtosalondamiz. Yangi mashina ko'ryapmiz. Endi qaranglar. O'ylab-o'ylab bir qarorga keldim-da, nima bo'lsa ham yangi mashina salondan bu juda ham yaxshi. Hozir ko'p rozgrizlar bo'lyapti, ko'ryapsizlar. YouTube olamizda eski mashinalarda oladi, yangi narxiga qo'yadi. Yo'q, men hozir sizlarga chestni ko'rsatmoqchiman. Avtosalondan qanaqa mashina olamiz, necha pulga olamiz, hammasini o'zingizlar ko'rasizlar. Va shu mashinani sizlarga shu o'quvchilarim o'rtasida bittasiga podarka qilaman. Hozir mana qaranglar. Hozir men anig'ini ko'raydi. Hozir nechta odam bizdan diplom oldi? Mana diplomi. Ko'rinyaptimi ekran? Demak, do'stlar, 83 ta odam уже diplom oldi bizdan, ну, sertifikat. Demak, birdan 83 gacha bo'lgan raqamlar zayn, то есть olingan уже. Chunki sertifikat olib chiqishgan. Mana hozir bitta telefonimni, mana bitta telefon oldik, yangi. Markasi Redmi Note 9S. Mana shu 83 ta odamning ichida men hozir kimgadir beraman shu telefonni. Biz ko'rib turgan o'quvchilarim, imminda uje sertifikat olgan 83 ta odamga hozir o'ylab topamiz qanaqa qilib nomer olishdi. Lekin shu yana 83 ta odam yana qatnashadi. Albatta mashinaga. Endi qaranglar, mashinaning narxi 700 ming 800 ming rubl. Yangi Lada Largus'ga hozir ko'rsatamiz. Bu pulga do'stlar men BMW X6 olmoqchi edim. Yoki kamera olmoqchi edim. Mana ko'rib turibsizlar o'zi rasmlarini narxi bilan Avitada. Yanada arzonroq bo'lsa ham olsa bo'lardi. Lekin yangi mashina, barbi yangi mashina. Hozir esa Lada Largus mashinasini ko'rsataman. Qanaqa komplektatsiyada necha pulga olishimizni. Avtomobilga erishmoqchi bo'lsangiz, bemalol bizni onlayn maktabimizda o'qishingiz mumkin. O'qib sertifikat olasizlar, o'sha sertifikatda sizlarning nomeringizlar bo'ladi, o'sha nechta odam olsa, o'shandan bittasiga ushbu avtomobilni beramiz. E'tibor bermanglar, bizni onlayn maktabimizda o'qish bor yo'g'i 1990 rubl. Sizlar bu pulga ham YouTube haqida ma'lumot olasizlar, ham rozgrizda qatnashasizlar, ham короче, YouTube haqida katta sovuqchistvoda birga bo'lasizlar, opt almashasizlar. Yana aytib o'tganimdek, forum qildik. O'sha forumda sizlarni avtomatik ravishda 1000 ta podpischik, 1000 ta layk, 1000 ta prosmotr bo'ladi har doim, chunki bir-birimizni qo'llaymiz. 1000 kishi, 2000 kishi bo'lib shu forumning ichida. Undan tashqari yana pul ishlash yo'llarini o'rgataman, bemalol ko'rasizlar. Xullas plus tarafı juda ham ko'p 1990 rubl. Agar siz ham sotmoqchi bo'lsangiz, videoning tagida, opisaniyada ham, kommentariyada ham ssilka bo'ladi. Onlayn darsligimizni sotib olish uchun degan ssilka bo'ladi. Shunga bosasizlar, kirasizlar 1990 rubllik paketimni sotib olasizlar. Sizlar avtomatik shu darsliklarimizni o'tganingizdan keyin ushbu avtomobil egasi bo'lishingiz mumkin. Hammasi chestni, hammasi yasni o'zingizlar ko'rasizlar. Chestni ko'rasizlar. Если 16-клапанный в комфорте будет стоить 720 900,
делаем расчет по кредиту, я цену оставлю. И максимальная комплектация 758 900. Как минимум 100 тысяч рублей. Будет по стоимости. Семиместный будет в районе 20 тысяч рублей дороже. А, тебе 20 тысяч дороже, да? Это же сумма и 20 тысяч дороже. Да, ну, то есть смотрите, классик с кондиционером стоит 8-клапанный. 660, да, нет. 683 900? Ну, 685. 100 тысяч рублей. Смажная программа? Семиместный классик 718 900, это будет уже в свете. А в наличии какие цвета? Нам только белый свет интересен. А кредит в прошлом году автокредит не брали? Если белый, только семиместный комфорт сейчас есть. Он будет по стоимости 745 900. Который вот стоит. Вот это, да? Плюс доп. Оборудование на нем установлено на 57 тысяч рублей. Выберите банк, я согласую максимальное предложение. А какие-то акции, скидка есть? Пятиместных нет. А за наличные кредит планируется вообще приобретение? Если в наличии будет это. Если в наличии? Да, ну наличные деньги. А, наличные? Кэш, да. Ну, смотрите, если кэш, то вот этот автомобиль с доп. Оборудованием, возможно, дополнительная скидка будет на доп. Оборудование, которое установлено уже. То есть машина с ПТС, можно ее оплатить, выгнать в зону выдачи и все. И уехать. Автомобиль сдавать не планируете, ничего не планируете, да? Нет. Максимальная скидка, которую сможет составить, 19 тысяч рублей, то есть сумма автомобиля будет с доп. Оборудованием 782 900. Почти 800, да? А летние зимние резины? Нет. Резины нету, да? Зимние резины уже у нас нету. Ага. Ее необходимо только заказывать. Ну, это дополнительная уплата, конечно, делать. На машине уже установлена сирена, то есть и сигнализация Starline. А, уже сигнализация сетка стоит? Сетка радиатора, да. Сетка радиатора уже, две штуки уже установлены. Защита блока управления двигателя, тонировка, исключая передние двери. Ковры салона и антикоррозийная обработка со скрытыми плоскостями. То есть капотное пространство будет пролито полностью, чашки будут пролиты. И днище автомобиля также будет пролито. А можно как-то открыть, посмотреть? Я просто для подарка беру, да, чтобы показать. Ребята, ну, узнавали от скидка от Альбердон, полной комплектации, 700 джойлик, наши 800 миллион, яқын. И хама, сигнализация хама нарсасы установка қылынған уже. Озы ішін очып көрсәтті дейін дедік, озы ішін очып көрсәтті. Нарқын яғни мәр келіп, ерден нам көрсәлі болады. 790 мин рубль, мұна. Наша оқыраңы, мұна шыны өзі. Yeni karaylarda makos bir onar satın. Bana şu nöpülüge, bana 800 milyon. Ben BMW X6'ya olsam böyle aldım, kamera mı olsam böyle aldım. Bakın köre. Mojo da, hadi basma köre. Hoca atlayıp da. Yok baba. Aha. Bunu köre yapsın. Absolutely. Yani. Komfort dedi. Ha? Komfort dedi. Кондиционер, все есть. Да. Регулировки электрической зеркал боковых. Вот, будет подогрев сиденья, вот у вас они. Подогрев сиденья будет. Будет единая система с подключением по Bluetooth, MP3 будет, AUX, USB, все это уже есть. Кондиционное закрытие дверей из салона, обогрев заднего ветрового стекла и боковых зеркал. Передние стекла. Да, сигнализация. Сигнализация уже установлена, вот она. Это 20-й год, да? Года. 2020 yılı автомобиль. 7 талик, Джой. Поз курсы там из. Можно сейчас покажу заодно. Мы дошли. Орка дяна учкши. Кейн. Мана бирдем какой-то араб. Максек. Мана бирдем яна. 2 утра да. Таксилерге зур. Özümüzde Karakılıçka hem zür. Özbekistan'da zür машин hisoblanadı. Narxni ko'rdinglar. Mashina absolyutni yangi bo'ladi. Bitta chiqoq qo'yiladi. И hammasi. Чётки mana. Что в паспорте был вписан ребёнок и печать стояла. Yangi avtomobil. Ma orqada ham даже ko'ryapsizlar do'sa. O'tiribman. Joy bemalo. Nima deysizlar o'quvchilar? Mashina yo'qdimi yo'qmi? Xizmat qiladi bir necha yil. Shu prospekt
Kuryapsız da bu maksimalni komplektatsiya, hatto signalizatsiyalari ham bor. Konditsioner, multimedia sistema hammasi joyida. Do'stlar, xullas mana shu mashinani tanladik. Zakaz 1 oydan 3 oygacha ekan. Yangisini yanida olib kelish. Bor shu variant. Hech yo'q, xohlasalar shu variantni ham qo'yamiz. Demak, Vesta ham bir qaradim, Vesta ham olmoqchi edik, lekin Largus bu optimalni, aktualni variant. Chunki bizni o'zbek xalqimiz farzandi ko'p, qarindoshlar ko'p. Shuning uchun 7 ta joylik Largus maksimalka narxi ham normal. Mana shu sizlar uchun. Qanday qilib ushbu mashinaning egasi bo'lishdi? Hozir tushuntiramiz. Qani o'zi salondan ketdik, zakaz qilib qo'ydik lekin sizlar uchun. Qaranglar do'stlar, hozir aytib o'tganimdek, uje men sertifikatni 83 ta odam olgan uje o'qib. Yana 100 tacha odam hali o'qiyapti. 30 ta darslik bor, tez-tez o'qib, keyin sertifikat olishadi. Shu sertifikatda odamlarda o'zining nomeri bo'ladi. Mana hozir ekranlarda ko'ryapsizlar. Hozir paka yo'lda ketyapmiz. Birdan 83 gacha bo'lgan raqamni любой ko'chadan to'xtatib, любой odamdan so'raymiz. Qaysi nomerda aytsa, shu telefon o'sha odamniki. Yana shu 83 ta odam mana shu Lada Largusga ham o'ynaydi. Demak, mana qarang, 83 ta odamni nomeri bor. Hozircha sertifikat. Bilmadim, hozir ketamiz, birorta любой joyda to'xtatib, любой odamdan so'raymiz. Mana shu nacha? Ha? Можно спросить? Не надо. Хоп. Просто өзбекче қосыз, вообще зөр болады. Ну, русского спросите. Без разницы, хоть любого. Хоз просто коллеги получинарды. Хоз. Мана, чтобы тесты бөлшіні, өзбекчелер көрасылады. Ungacha ekranga mana 1 2 hamma bizning o'quvchilarni sertifikatlari chiqib turibdi, ko'rib turibsizlar. Nomeri bilan. Ha? O'chirmaymiz, yo'q, o'chirmaymiz, mana kitobi silliq ketishi uchun. İyi, hozir YouTube'ga inson ham hali bilmaydi. Mana shu video chiqqandan keyin bilsin. Hozir telefon qilib, yo'q, telefon qilib aytmaymiz. U tushunmaydi-da hozir. Video chiqadi, keyin tushunadi. Telefon lekin yaxshi telefon. Redmi Note 9, 4 ta kamerasi bor. Mana shu chotki telefon. Ha? Ha, blogerlikni boshlash uchun ideal telefon. Men o'zimga deb oluvdim, lekin beramiz hozir bizni o'quvchilardan bittasiga. Bittasi xursand bo'lib qolar. Faraz qiling, mana 1990 rublga darsligimizni olyapti. Ham u menimcha shu telefon yutib olish uchun emas, mashina yutib olish uchun, chisti bilim olish uchun olganda. И bonus sifatida o'z telefon yutib oladi. Ha? Sertifikatlar chiqib ketyapti-ku, nomerlar odamlar ko'rishyapti. Bu sertifikatni qanday olamiz deganlar, nima qilish kerak deganlar do'stlar. Остановка, сиди. Просто давай, давай, спросим. Друг мой, можно один вещь спросить? Сейчас розыгрыш делаем. То есть с 1 до 83. Любой номер надо выбрать. Можно? Пацаны, я вас засужу за фотографирование незаконное. Да? Не, просто любой номер надо просто сказать. Просто нажимаю, и вы мне должны становитесь. Хорошо, кто вы? Козы, больше надо сыграть. Испугался? Тут не подавлюсь. Утро, тоже. Надо лучше подойти к бабушке. А? Бабушке надо подойти, дать ей 1000 рублей, пусть назовет. Она, и она будет довольна. И мы довольны. Ну, ты же какая реакция человека. Что, будете подходить? Не-не-не, лучше любой сейчас. Я где-то вы остановлюсь подальше, вы подойдете. Да? С камерой они, она не так сейчас поймет. Ты, он сзади стоит, что? Подойди к ней. Можно спросить?
Ака, можно одну вещь спросить? Короче, телефон разыгрываем. А? Телефон разыгрываем. Не можем найти у человека номер. Смотрите, от 1 до 83. Любой номер называйте. Любой номер. Че, бесплатный телефон? Да, я дарю, да, человеку. Любой номер скажите. Не. А? Любой просто номер скажите. 17. 17. Все, спасибо большое. Eşçilere 17 dedi. 17. rakamlı inzo. Bana şu telefonu egası böldü. Bana sertifikatı. Hozu körüp durursunuz bizi. Bana kör değil almaz çesini. Körüp durursunuz bizi. Şu telefon rakamı, şu telefon sizinki. Rasyana kaysı çek hastasız. Nımasız yuburamız, boğlanamışsız ben. Demek telefonu yuburamız. Siz bizi kendi video koyup orası. Nımı çoğun online dersliğimiz oldu. Biz maktabımızda. Nema böldü, nema koydu ve hokazı. Makulası, topa doğru odam, lahatron da böyle yaptı. Degen havası, sizlerde, közilerde, öngülerde böyle yaptı. Demek, sizlerde yoktu degen umut ama, eğer kim, hele şu bitti moşine emez, ondan taşkar yani iki tane notebook, yani iki tane telefon, bitti konkretni Lada Largus yeni avtosalondan beramız. Bu narsalarga erişiş üçün, çüntürəmiz videonu oxurda nema kalış gerekliğini. Dostlar, hozir ko'rdinglar, 17-chi raqam deb aytdi. Просто ko'chadan shunday bordi-ku. Mana shu telefonni 17-chi raqamli bizni o'quvchimiz yutib oldi. Tabriklayman. Hozir endi kimligini bilamiz, telefon qilamiz. Demak, do'stlar, qaranglar. Ustrend onlayn maktabimiz, bu mani akkauntim. Demak, bu akkauntni men ko'rib turaman, kim nima olyapti, o'qishdi, nechinchi darslikka keldi va nechta odam sertifikat oldi. Demek karayla, diplomi, sertifikat olan adamla kuryapsalarınız 83 adam uje aytib ötkanımızdak sertifikat oldu. Şuna 17-ci rakam bizi telefonumuzda YouTube oldu. Kramız, nomerge bosağımız karayla. 1, 2, 3, 4, 5, 16, 17. Sancarbek Gulimov. Kramız, Sancarbek Gulimov'ka bana sertifikatı dostlar. Sancarbek Gulimov. Demek telefon rakam hamasi Sancarbek'deki bor. Bunun için hozir kiramiz mana Sancarbek'ke. Mana ko'ryapsizlar pul to'langan, olgan degan mana 1990 rublga olgan. Mana bizi online darsligimizda o'qib chiqib, mana pulini to'lagan, online darsligimizda o'qib chiqib, pulni hamasiga mana qaranglar, sertifikat olgan. Mana bu yerda mana pulini to'lagan, men hammasini ko'rib turaman do'stlar. Sancarbek Gulimov. Demak, sizni tabriklaymiz. Mana telefon raqami. Endi shu yerda bir narsa bordi. Hozir telefon qilib aytaymikin yoki bizni hozir mana shu YouTube'dagi videomizni ko'rib xursand bo'lgani yaxshimi? Shuni nima deysizlar? Keling, hozir telefon qo'yib o'tirmaymiz. Telefon rakamı bana bemalı odamla özüyle hem telefon koyup söyleşiyle mümkün. Nema böldü, nema koydu deyip. Lekin biz koklayalımız ki bana şu bizi YouTube'daki videomuzu, bana şu videomuzu körüp bana şu kursançılığı yanı da hoş bitti. Bunun için biz bana şunu koklayalımız, doğrusunu etsem. Demek Sancarbek bizge yozasız, yok ki özümüz hozu yanısızla boğlanamız. Video çıkandan ki, barıp kuras, kim boğlanamız, yok ki biz bile boğlanışız mümkün. Yeni karayla dostlar, bu bola 1990 rublge bizi derslikimizi sotu olgan. En birincisi, derslikimizi sotu olup, YouTube hakkı da polni malumotge gibi öldü. Bu degen de YouTube menajeri gaylandı. Yeni benim malı özü kanal açıp, YouTube'dan özü videola kısa böladı. Şumulan bir kat orada video klip, pul topsayan böladı, benim malı. Şunu yaptılar ha? İkincisi, ikinci plus tarafı telefon yutu oldu. Hazır günde siz moşni yutu olacağız mümkün. Yok ki iki tane notebook, yok ki bir tane telefon. Yani iki tane telefon. İki tane iPhone, iki tane notebook ve bir tane avtomobil Largus'una koyduk. Aynı özümüzde okuyucuları. Okuyucumuz moşin, maşinakalini soğukalaki ege bölüşedir. Yana bir foydalı tarafı bu, bana şu bizde chatimizda hamma YouTube'da o'rganaman degan bloggerlar, boshlang'ich bloggerlar, yoki kimdir uje kanalını açıp yana da ko'proq informatsiya ega bo'lishim bizde online darsligimizdan o'tganlar shular. Hammamizni bitta chat qilganmiz, o'sha chatda bir-birimiz bilan gaplashamiz, bir-birimiz bilan suhbat qilamiz.
И мана шу хама инсон келечекте бу 1000та, 2000та, балки 5000та, балки 10000та кета. Шу деганда мана сиз блогерсиз, канал очкансыз, лекин нима кылышты билмейсиз. Канал YouTube'да өзүн треп бунасы бу каналды 4000 саат вакыт бөлүш керек, 1000та подписчик жыгыш керек. Эми монетизациясы жок кылат. Kimdir hozir kanali boru, lekin monetizatsiya yo'qmagan, yoki kanal qanday ishlashini bilmagan, yoki kanalni nastroykasi va hokazo juda ham ko'p bu yerda mavzular bor. Demak, shu chatni bir-birimiz bilan opt almashib, bir-birimizni savollarimizga javoblar topib va bir-birimizni qo'llaymiz. Poddeshka qilamiz shu podpiska masalasida, like masalasida va hokazo va hokazo tarafda. Bu 3-chi do'stlar foydali tarafdi. 4-chi foydali tarafdi bu pul ishlasanglar bo'ladi biz bilan birga. Bunda partnerski programma bo'ladi. Partnerski programmasi xudo xohlasa bugun tayyor bo'ldi. Tez kunda bizni o'quvchilar biz bilan birga oyiga bemalol 30 ming 40 ming rublgacha pul topishadi. Buni hali kelajakda ko'rsatamiz. Endi do'stlar, ko'pchilik aytishi mumkin, biz menga darslik qiziq emas. Men shunchaki sotib olmoqchiman va shu avtomobil yutib olmoqchiman yoki noutbuk yutib olmoqchiman yoki shunga o'xshagan narsalar yutib olmoqchiman. Shuning uchun men qanday qilib olsam bo'ladi sizlar darsligilarni degan insonlarga aytmoqchimanki, bizni kommentariyada ham, opisaniyada ham bizni silkamiz turadi. YouTube darsligimizni sotib olinglar degan silkamiz turadi. O'sha silkaga bosib kirasizlar, sotib olasizlar. Agar sizlar nimandir tushunmasanglar, nimandir agar sizlar tushunmasanglar, ekranda telefon raqamini ko'ryapsizlar. Shu telefon raqamga Telegramiga yozsanglar, qanday qilib sotib olish masalasini. Sizlarga videorolik tashib beradi, o'sha videorolikka qarab sotib olasizlar. Va bemalol sizlar uchun seriozni aytayapman, foydali bo'ladi bizni onlayn darsligimizdan o'tib, polni ko'rib chiqishinglar. Bu juda ham katta informatsiya, juda ham shu YouTube'da polni ekosistemasi haqida ma'lumot va YouTube'da yo'nalish tanlash, ism tanlash yoki qanday qilib yaxshi yaxshi chiroyli ideyalar qilish, bu birgalikda katta sobishisi yaratish maqsadida shu ishlarni boshladik. Sizlar bemalol sotib olib bizni nima desam bo'ladi, biz bilan birga o'sib, kuchayib o'zingizlarni orzuyinglarni amalga oshirsanglar bo'ladi. O'ylamak hammasini tushuntirib berdim. Yana xohlasanglar, nimaga tushunmagan bo'lsanglar, kommentariyaga yozinglar. O'sha kommentariyada biz hamma savollarni bir qilib, yana bitta zo'r qilib video chiqaramiz. Demak, hammaga omad, avtomobil egasi bo'linglar, yangi ladalar bo'lsin. Va eng muhimi, bilimga ega bo'linglar. Bizda hali yana ko'p darsliklarimiz chiqadi. Montaj, Photoshop, boshqa maktabimizda juda ham ko'p fanlar bo'ladi. Bemalol hammasi haqida savremenniy kasblar, zamonaviy kasblarni egasi bo'linglar. Hammaga omad. Sizlarga Rahmon Rustam edi. Like qo'yib, kommentariy yozish esdan chiqarmanglar. Xayr. Mana men hozir sizlarga darslik sotib olish to'g'risida ko'rsatib o'taman. Mana Rustam Rahmon kanalida yoki bo'lmasa pastda opisaniyada ham shu silkasi turadi, mana kirasizlar. Opisaniyada ham mana darslikni sotib olish silkasi turadi. Kiramiz. Undan keyin bularni ko'rib chiqamiz mana. Trend paketimiz bor. Silver paketimiz va gold paketimiz bor. Trend paketimizni tanlaymiz va bu joyga Gmail pochtamizni, to'g'ri kelgan Gmail pochtani yozmaymizda. Mana sizlarga mana bu joyda mana Gmail pochta bo'ladi, hammani telefonida bor. Undan tashqari mail ham qo'ysak bo'ladi. Mail pochtalarida ham farqi yo'q. Mana men Gmailni bilmayman deydigan bo'lsanglar, mana hozir kirdim, mana burchakka kiramiz. Mana bu yerda yozilgan mana. Dilmurodov Jahongir. Mana bu yerda o'zi yozilgan ekan mana. Buni men yozdim, maytda chiqib keldi. Ismi yoziladi Jahongir. Jahongir. Pasiga familiya. Dilmurodov. Telefon nomer.
57969 8969 201 201 7707 07 Satıp alış düğmesini basamız. Uş bası kendinden keyin. Uş bir yerde aplatı yapıyor ama aplatı yekirip gidelim. Ha, siz bana birincisini basasız. Ha, Özbekistan'da bu kayırda bu sezam. Tölo. Ha, bana biz Mekke. 48-17. 48-17. 47-17. Rakamlarını kirtkenden ki bana bu yerde yazıp bugün. Amal kılış müddeti var. 12. KVK kodunu kirtemiz. Arkasındaki 3'te rakamı var. Uşu bana zaplatit düğmesini basamız. Özü avtomatik tarzı kod geladı. 487 115 at private kılamız. Uşu bana tölenip oldu. Bana kartadan uşu geçip oldu. Şimdi bundan keyin biz aytganimda Gmail'ga kiramiz. Mana kiramiz. Obnovit qilamiz. Uje mana keldi. Provokatsiyaga. Mana. Ustren. Jahongir mana uje to'lab bo'ldi deb keldi. Sapshini keladi. To'langanligi haqida. Kutamiz yana bitta sapshini keladi do'stlar. To'lanish kerak bo'lgan holatda summa keldi. Ha undan keyin uje to'landi deb keldi SMS. Demak, ikkitamiz 3ta sapshini kelar ekanda. Do'stlar, biz hozir mana ro'parasi 6 minut kutibmiz. Mana birinchi kelgan SMS mana bunaqa bo'lib keladi. To'lashingiz kerak deb. Undan keyingisi mana to'landi deb keladi. Uje mana oxirgisi. Uje oxirgisi 6 minutdan keyin kelgan SMS mana bu start tugmasini bosasiz. Bosganingizdan keyin mana sketchat qilib oling deb keladi. U sketchat qilish shart emas. Mana kirish. Kirish. Mana uje bundan keyin ko'pchilik menga yozyapti. Ko'pchilik uje videoni ko'rib, keyingi urokka o'tmayapti, deyapti mana. Ko'rib, agar sizlar videoni ko'rib bo'lganingizdan keyin darslik edi. Pastda ko'rib bo'ldim degan ptichkani bosasiz i atpravit atpet. Atvet tugmasini bosasiz. Ha, undan keyin sizga sledi shu degan mana knopka chiqadi. Mana qarab turinglar, uje mana agar videoni ko'rmagan bo'lsangiz mana chiqmaydi. Sledi shuyga o'tish mümkün emas. Ha, ko'rib bo'ldim i atpravit atvet. Ko'rib bo'lganingizdan keyin faqat mana uje sledi shuyga o'tib ketaveradi. Shunaqa davom etaveradi dars. Nima qilib 30ta videoni ko'rib chiqasizlar, oxiriga kelib sertifikat olasizlar. Sertifikat avtomatik ravishda sizlarga elektron pochtalarga keladi.